Jang qilish yoqimli. Juda g'alati. Qandaydir g'alati his ko'ksimni qattiq og'rityapti. Avvaliga bu Bomi tufayli deb o'ylagandim. Lekin nega og'riq yo'qolmayapti? Tushundim. Negaligini tushundim. Dunyodagi yolg'iz ittifoqchim. Nima? Xobbing? Chiqargan videoyimni ko'rdingmi? Ha, rulda telefon ishlatyaptimi? Qonunga zid-ku axir. Hamma bizani tomonimizga o'tishni boshlayapti. Mana buni gapirish san'ati deyiladi, tushunsanmi? Yetgancha yoningga boryapman, meni kutgin, xo'pmi? Endi bemalol o'sha Mangi Xvangini esingdan chiqarishing mumkin. Sal oddiyroq raqib topamiz, xo'pmi? Snayper! Man Xvang Mangini oldiga jang qilgani ketyapman. Nimalar deyapsan?